Alo. Alo, Ha, Yusuf, qalaysan? Yaxshimisan, jam? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, nima gap? O'rtoq, Maryam kelib bizanikiga bolalarga qarab turolmaydimi? Bolalarga? Ha, Hayot kelgandi. Hayot keldimi? Ha, keldi. Xolasi o'tib qopti. Shunga bugun chiqarishar ekan, bormasa bo'lmaydi. Aza joyiga bola bilan borsak g'alati bo'ladi-yu. Ha, bo'ldi. Xo'p, aytaman. Epli olarmikan u Maryam? Uchtami bolasi? Ha, uchta. Ha, bolalari katta. Kattalari kichkinaga o'zi qaraydi. Shunchaki katta odam o'sha yerda bo'lib tursin deyatuvdik. Bo'ldi, xo'p, men aytaman. Menga qara, nechida ekan janoza? Asrga ko'tarishadi menimcha. Manzili bormi? Men ham janozaga o'taman, sen borasanmi? Ha, boraman. Senga lokatsiya tashlayveraman. Bo'ladimi? Ha, bo'ldi. Bo'ldi, o'sha yerda ko'rishamiz unda, o'rtoq. Bo'pti, xo'p. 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 Xudo rahmat qilsin.